Mani elim, illatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim. Qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbegim. Mani elim, g'ururim. Jonim fidon bo'lsin agar u mani kamida har dam. Salom aliki bor oqibatda oxiridagi odam xotirjam o'zbegim mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har yon ahli xarobotilar. Devonayu mashoyix abdollar, Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Oh, terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odam. Mani elim, illatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim. Qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbegim. Mani elim, g'ururim. Jonim fidon bo'lsin agar u mani kamida har dam. Salom aliki bor oqibatda oxiridagi odam xotirjam o'zbegim mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har yon ahli xarobotilar. Devonayu mashoyix abdollar, Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Oh, terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odam.